68 000 dollarga. Mana shu Bu угловой da. qanaqa 68 ming, 72 ming bu. Ya, keyin 68 ming qo'yinglar. Nimaga? Bugun mani tug'ilgan kunim. Tug'ilgan kuningiz bo'lgani uchun mayli, 3 kunga скидка qilib beraman, 68 ming. 68 ming, угловой da joylashgan. Eng qizig'i, народ gilar ham bunaqa 68 ming qo'yilmaganda. Mani tug'ilgan kunimdan foydalanib qolinglar. Bu yoqda kattagina bo'lgan holimiz, bu yoqda podvali joylashgan. Mana qaranglar. Hol плюс oshxona, mana bu yerda televizorlargacha qilib qo'yilgan, chiroyli краска lar bilan, kafellarni ham chiroyli qilinganda. Bu yoqda zalimizda joylashgan, zalni ham televizorlarni ko'ryapsizlar, chiroyliligini. Xo'p, o'ng tomonimizda санузел imizda joylashgan, ko'rishingiz mumkin. Санузел imizni общий niki bu. Bu yoqda bitta детский imizda joylashgan, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu yoqdan chiqqanimizdan keyin bu yoqda спальный imizda televizorlar bor. Общий спальный o'zini санузел i. Lokatsiya keladigan bo'lsa, Yangi Toshkent postidan shundoq 10 kilometr kirganimizda To'labek joylashgan. Qarang, televizorlarni, gap yo'q, lekin bu yoqda bitta детский xonamiz. To'labek joylashgan. Kimga qiziqsa, mana shu pastga telefon qilib, tez baraka qolsa bo'ladi. Toshkent tumani, To'labekda joylashgan.